Salomu aleykum. Onam grija degan baloga yo'liqqanlar. Onamni bellarida grijalari bor. Namozlarni turib mukammal ado etishda biroz qiynalyapman. Belim achishadi, uyishadi va og'riydi deydilar. Shu holatda farzlarini iloji boricha turib o'qisalaru sunnat va vitrni yotib o'qisalar bo'ladimi? Va aleykum assalom. Farz namozlarda tik turib o'qish qiyom farz. Shuning uchun imkonlari bo'lsa tik turib o'qishlari kerak. Agar imkon bo'lmasa, boshlashda tik turib boshlab, keyin ruku qilib, qolgan namozni o'zlariga qulay holatda yerda o'tirib sajda qilib o'qiydilar. Agar ruku va sajda qilishda ham qiynalsa, stulga o'tirib ruku va sajdalarni ishora qilib o'qiydilar. Vitrda ham shu kabi sunnat namozlarini o'tirib o'qisalar bo'ladi. O'tirib ham o'qiy olmasalar, yotib o'qiydilar. Alloh dardlariga shifo bersin. Vallohu alam.